Favqulodda vaziyatlar vazirligi bo'lim boshlig'i Mavlon Yunusov bilan yuzma-yuz gaplashamiz. Ko'rsatuvimizda xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Yoz mavsumi boshlandi. Yozni qaynoq kunlarda hammamiz soya salqin, suv bo'ylari, suv havzalarida cho'milib dam olishga harakat qilamiz. Yoz mavsumida ko'proq qanday turdagi favqulodda vaziyatlar sodir bo'lishi kuzatiladi? Sohbatimizni shundan boshlasak. Favqulodda vaziyatlarni biz tuzilishiga ko'ra asosan 3 turga bo'lamiz. Tabiiy tusdagi favqulodda vaziyatlar, texnik xususiyatli favqulodda vaziyatlar hamda ekologik tusdagi favqulodda vaziyatlar. Har bir favqulodda vaziyatlar o'zini sodir bo'lishiga qarab, kelib chiqishiga qarab mavsumiy xarakterga ega. Aytadigan bo'lsak, masalan, qish mavsumida is gazdan zaharlanish, fuqarolarni gazdan, tabiiy gazdan zaharlanishi bilan bog'liq favqulodda vaziyatlar ko'proq sodir bo'lsa, bahor mavsumida sel oqimlari, ko'chki hodisalari, suv oqimlari bilan bog'liq favqulodda vaziyatlar ko'proq kuzatiladi. Yoz mavsumida esa fuqarolarni cho'milishga bo'lgan ehtiyoji ortganligi sababli cho'kish bilan bog'liq baxtsiz hodisalar, shu bilan bog'liq favqulodda vaziyatlar ko'proq kuzatiladi. Mana ma'lumotlarga qaraganda suvda cho'milib cho'kayotganlarning 50%ga yaqinini voyaga yetmaganlar tashkil qilar ekan. Bu juda achinarli holat. Bundan ogoh bo'lishimiz kerak, hushyor bo'lishimiz kerak. Mana ta'til paytida maktab o'quvchilarini qayerga boryapti, qayerdan kelyapti, nazoratiga alohida e'tibor qaratish kerak. Keling, mana shu cho'kayotganlar bilan bog'liq statistik ma'lumotni keltirib o'tsangiz. Albatta, favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan har bir sodir bo'lgan favqulodda vaziyatlar, baxtsiz hodisalar ro'yxatga olinadi, tahlil qilinadi va prognoz ma'lumotlar yuritib boriladi. Bu yilgi statistik ma'lumotlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, yilning, demak, yanvar oyidan hozir shu kunga qadar bizda respublika miqyosida 64 nafar fuqarolarning cho'kishi bilan bog'liq holatlar ro'yxatga olingan. Endi buni biz tahlil qiladigan bo'lsak, shu cho'kkanlarning 17 nafari cho'milish maqsadida cho'milish havzalariga borib, u yerda cho'kib ketishi holatlari yuzaga kelgan. 18 nafar fuqarolarning cho'kib ketishiga sabab ularning o'zlarining ehtiyotsizligi, ota-onalarning farzandlarini qarovsiz qoldirishi yoki ruxsat etilmagan joylarda yosh bolalarning cho'milishi sabab bo'lyapti. 21 nafar fuqaro ro'yxatga olingan, bular cho'kishda gumon qilinganlar. Hozir bu cho'kishda gumon qilinganlar qidirilmoqda. Mana cho'kishda gumon qilinmoqda deyapsiz-da, nimaga asoslanib gumon qilinadi? Aytaylik, o'sha fuqaroni bir necha kun yo'q bo'lgandan keyin uni yo'q bo'lishiga sabab faktorlari kuzatiladi. Ba'zi holatlarda, demak, o'sha u yerdan o'tgan daryo, kanallar, soylar yaqinligi, o'sha fuqarolarning psixologik ruhiyatdan kelib chiqqan holatlarda shu gumon qilinish holatlari ro'yxatga olinadi. Yuqorida aytdingizki, qo'l yuvish yoki sirpanib ketish, ehtiyotsizlik oqibatida suvga cho'kish holatlari dediz. Mana shunday joylarda targ'ibot, tashviqot ishlari olib boriladimi? Albatta, buning uchun biz cho'milish mavsumiga tayyorlanishdan oldin tegishli me'yoriy hujjatlari bor. Shu me'yoriy hujjatlarga asosan tegishli vazirlik idoralariga, mahalliy hokimliklarga, suv irrigatsiya tizimlari rahbarlariga ko'rsatmalar yuboriladi. Aytadigan bo'lsak, masalan, o'sha irrigatsiya tizimlarining yaqinlarida panjara to'siqlari bilan o'rash yoki shu irrigatsiya tizimlaridan, suv havzalaridan o'tgan kommunikatsiya tarmoqlar, trubalari bor. Aytaylik, gaz ta'minotiga qarashli, suv ta'minotiga qarashli shu trubalarni ham ikki tomonini panjaralar bilan to'sish bo'yicha ko'rsatmalar, tushuntirishlar olib boriladi. Qanday me'yoriy hujjatlar asosida ishlaysizlar? Albatta, har bir favqulodda vaziyatni ostida qaysidir bir normativ me'yoriy hujjat yotadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi 2016 yil 20-maydagi 164 sonli qarori mavjud. Shu qaror asosida cho'milish mavsumiga tayyorgarlik ishlari olib boriladi hamda shu qaror asosida belgilangan vazirlik idoralar tomonidan ishlar tashkil etiladi. Bunga misol keltiradigan bo'lsak, masalan, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar, Toshkent shahar hokimliklari fuqarolarni o'z-o'zini boshqarish organlari tomonidan suvda cho'kish hodisalari ko'p kuzatilayotgan joylarda o'rganish ishlari olib boriladi. O'sha joydagi aholi o'rtasida tushuntirish, targ'ibot ishlarini yana ham kuchaytiriladi. Mavsum davomida hamda mavsum tayyorgarlikdan avval. Bundan tashqari, demak, Sog'liqni saqlash vazirligi, yana o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, Toshkent shahar viloyatlar hokimliklari tomonidan
dam olish zonalarini tashkil etish, plyajlarning faoliyatini tashkil etish, sanatoriyalar, bolalarni sog'lomlashtirish, oromgohlari tashkil etilgan suv havzalarini mavsumga tayyorlash, u yerda sanitar gigiyena holatini tayyorlash bo'yicha topshiriqlar belgilanadi va shular amalga oshiriladi. Bundan tashqari o'sha viloyat hokimliklari, ichki ishlar, favqulodda vaziyatlar vazirligi hamda boshqa manfaatdor idoralar bilan hamkorlikda o'sha cho'milish havzalari, plyajlar deymiz, akvatoriyalardagi mavjud kichik o'lchamli kemalarni joylarini aniqlash, monitoringni tashkil qilish, ham mavsumga tayyorgarlik ishlari ham shu qaror asnosida tashkil etiladi. Cho'kish bilan bog'liq noxush holatlarning yuzaga kelishining asosiy sabablari nimada? Ota-onalarning farzandlarini qarovsiz qoldirilishi, fuqarolar tomonidan demak cho'milish joylarida spirtli ayrim holatlar spirtli ichimliklarni iste'mol qilishi, fuqarolarni suv havzalarida suv irrigatsiya tizimlaridan o'tgan trubalarda harakatlanishi. Demak, masalan, kanalni ustidan o'tadigan trubalarni nazarda tutyapsizmi? Xuddi shunday. O'shani ustidan o'taman deb harakatlanish, suvga tushib ketishi holatlari, qisqasi qilib aytadigan bo'lsak, o'sha fuqarolarning cho'milish qoidalariga amal qilmasligi natijasida yuzaga keladi. Yozgi mavsumga biroz oldiroq, ya'ni bahordan tayyorgarlik ko'riladi desak to'g'ri bo'ladi. Mana shu cho'kish holatlarini oldini olish, bartaraf etish bo'yicha Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan qanday chora-tadbirlar amalga oshiriladi? Cho'kish bilan bog'liq hodisalar, baxtsiz hodisalar yil davomida sodir bo'ladi. Faqatgina yoz mavsumida bu holat ko'payadi. Buning sababi fuqarolarning cho'milishga bo'lgan ehtiyoji ortishi sababli. Bu yil mavsum boshlanishidan avval Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar, Toshkent shahrida Ichki ishlar vazirligi, Sog'liqni saqlash vazirligi, Milliy gvardiya, Favqulodda vaziyatlar vazirligi hamda tegishli vazirlik idoralari bilan hamkorlikda o'zaro bir nechta ishchi guruhlar tashkil qilinadi. U ishchi guruhlar aytaylik bu yil 307 ta ishchi guruh respublika miqyosida tashkil qilindi. Bu ishchi guruhlarga o'sha tegishli vazirlik idoralarini 800 nafardan ortiq xodimlari biriktirildi. Bular o'sha joylarda cho'milish bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni oldini olish, targ'ibot, tashviqot, tahlil qilish ishlarini olib boradi. Endi bu yil mavsum davomida bu ishchi guruhlar faoliyatini olib bordi. Hozirgi kunda kunlik reydlar amalga oshirilyapti. Shu kunga qadar shu ishchi guruhlar tomonidan 2000 dan ortiq reydlar o'tkazildi. Bu reydlarni o'tkazishdan maqsad shu fuqarolarni ruxsat etilmagan joylarda cho'milishi nazorat qilish, shu joylarda fuqarolar o'rtasida tushuntirish, targ'ibot ishlarini olib borishdan iborat. Bizda ruxsat etilgan cho'milish havzalari bor. Shu yerda 88 ta Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya hamda jamoatchilik vakillaridan iborat nazorat kuzatuv postlari tashkil qilingan. Endi yana qo'shimcha aytadigan bo'lsak, hali aytib o'tdim. Fuqarolarni daryolar, kanallar, soylar ustidan o'tgan kommunikatsiya tizimlari bor. Shu kommunikatsiya tizimlariga egalik tashkilotlari bor. Shundan atrof o'tgan turbalarni ikki tomonini fuqarolar harakatlanmasliklari uchun temir panjaralar berkitish ishlari yo'lga qo'yiladi. Bu bir necha yillardan shu kunga qadar amalga oshirilyapti. Bu yil mavsum davomida demak mingdan ortiq shunday to'siqlar o'rnatishga erishildi. Respublika bo'yicha nechta joyda, qaysi hududlarda cho'milish uchun ruxsat etilgan joylar bor va qaysi hududlarda cho'milishga taqiq qo'yilgan, cho'milishga ruxsat etilmagan joylar bor. Mana shu bilan bog'liq bir masalalarga ham to'xtalib o'tsangiz. Hozirgi kunda ishchi guruhlar tomonidan Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlarida cho'milish taqiqlangan 196 ta joylar ro'yxatga olindi. Cho'milish ehtimoli mavjud bo'lgan 600 ta joylar ro'yxatga olingan. Bunga nima kerak? Daryolar, ko'llar, sun'iy ko'llar kirishi mumkin, kanallar. Mavsum oldidan cho'milish havzalarida tegishli tayyorgarlik ishlari tashkil etiladi. Demak, bunga ochiq, yopiq basseynlar, qo'riqlanadigan joylar, demak, maxsus tashkil etilgan plyajlar, akvatoriyalarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Bunday joylarni demak respublikamizda sanab o'tadigan bo'lsa, Chorvoq dam olish maskani, Toshkent suv omborida dam olish joylari,
Navoiy viloyatida deyarli barcha respublikamizni shahar tumanlari markazlarida, hattoki chekka tumanlarda mavjud istirohat bog'lari tashkil etilgan cho'milish havzalarini misol qilib keltirishimiz mumkin bularga. Mana hozir Toshkent shahri misolida qayerlarni tavsiya qila olasiz? Toshkent shahrida demak, deyarli barcha istirohat bog'larimizda maxsus cho'milish joylari bor. Shu joylarda tayyorgarlik ishlari olib borilgan, inson hayotini muhofaza qilish bo'yicha bu yerda barcha tadbirlar ko'rilgan, hali aytib o'tgandek o'sha yerda nazorat kuzatuv postlari, qutqaruv tuzilmalari bor yerda, suvning sanitar gigiyenik holati ta'minlangan. Mana shu cho'milish havzalarida sanitar gigiyenik holatni muntazam ravishda e'tiborga olish, nazorat qilib turish muhim ahamiyatga ega. Mana shuni tartiblari qanday? 164 sonli qarorda Sog'liqni saqlash vazirligida bu vazifa belgilangan. Cho'milish mavsumida ayniqsa o'sha belgilangan joylarda har kuni suv namunalarini olish, turli kasalliklarga qarshi u yerda demak kerakli eritmalar vositalarini tashkil qilish bo'yicha ular tomonidan nazorat yuritiladi. Umumiy ma'lumotlar favqulodda vaziyatlar tomonidan hisobotlar taqdim etiladi. Respublika bo'yicha bu statistik ma'lumotlar tahlil qilib, prognoz ma'lumotlari amalga oshiriladi. Cho'milish taqiqlangan joylarda cho'milganlarga qanday javobgarlik belgilangan? Respublikada 46 ortiq daryo, soylar, kanallar, 196 suv havzalari, 600 ortiq cho'milish havzalari ehtimoli mavjud joylar bor deb aytib o'tdik. Bu joylarda demak ichki ishlar vazirligi tomonidan biz bilan birgalikda Milliy gvardiya tomonidan reydlar o'tkaziladi. O'sha joylarda demak cho'milish qoidalariga rioya etmayotgan aksariyat holatda o'sha joylarda bir guruh bo'lib spirtli ichimliklar iste'mol qilgan holatda jamoat tartibini buzayotgan fuqarolarga nisbatan tegishli choralar ko'riladi. Mana hozir sizning fikringizdan kelib chiqib bir savol tug'ildida. Cho'milish taqiqlangan joylarda cho'milish holatlari kuzatiladi deyapsiz-da. Balkim o'sha joyda cho'milish uchun shart-sharoitlar qilish o'sha muammoga yechim bo'lmaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta, hozirgi kunda mamlakatimizda turizmni rivojlantirish, fuqarolarni dam olishini yanada yaxshilash maqsadida turli xil tadbirlar olib borilyapti. Xususiy sektorlar tomonidan aytaylik suv omborlarida, o'sha suv havzalarida biz tomonidan Favqulodda vaziyatlar vazirligi yoki belgilangan normativ me'yoriy hujjatlar asosida belgilangan talablar asosida suv havzalarini tashkil qilish ishlari yildan yilga amalga oshirilyapti. Ba'zi bir joylar bor, juda ham sharoiti yo'q bo'lsa ham cho'milish uchun qulay, lekin u yer taqiqlanganda aytmoqchimanki, o'sha joyda tegishli tashkilot, idoralar bilan kelishgan holda o'sha yerda cho'milish uchun shart-sharoit yaratish menimcha muammoni oldini olishga xizmat qiladi. Cho'milish taqiqlanadi degan joy belgi nima uchun qo'yiladi? Buni tagida asos yotadi. Birinchidan o'sha joyda suv oqim tezligi kattaligi, aytaylik. Uning chuqurligi suv havzasini. U suvni sanitar gigiyenik holatlariga javob bermasligi. Cho'milish uchun fuqarolar cho'milganda aytaylik, o'sha suvning temperaturasi yetarli darajada bo'lishi. Tasavvur qiling, fuqaro kelyapti, o'ta terlab turibdi, uni badan temperaturasi baland, yuqori. Temperaturasi past darajaga suvga tushadigan bo'lsa, tomir tortishi orqali demak o'sha holatda cho'kib ketish yuzaga kelishi mumkin. Bu men bir necha yil tahlillar, tajribalardan kelib chiqqan holatda aytaman, o'sha o'ziga ishonchi yuqori bo'lgan, kerak bo'lsa sportchilar orasida ham shu holatlar kuzatilgan, cho'milish malakasiga ega bo'lgan fuqarolar tomonidan ham taqiqlangan joylarda cho'milish natijasi cho'kish holatlari kuzatilgan. Demak, aytib o'tishim mumkin, cho'milish taqiqlanadi belgisi bekorga qo'yilmaydi. Uni asosida suvning tezligi, u suvning ostidagi relif noma'lumligi, u suv havzasiga biz Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan qo'yilgan talablarga mos emasligi uchun shu talablar qo'yiladi. Cho'milishga ruxsat etilgan joylarda xavfsizlik qay darajada ta'minlanadi? Xavfsizlik ta'minlandi degan joyda qanday shart-sharoitlar yaratilgani nazarda tutiladi? Cho'milish ruxsat etilgan joylarda albatta qutqaruv tuzilmalari bo'lishi shart. U mulchli shaklidan qat'iy nazar. Bundan tashqari o'sha joylarda nazorat kuzatuv minorasi 2-2,5 metr balandlikda quriladi. U yerda maxsus tayyorgarlikdan o'tgan qutqaruvchi doimiy nazorat qilib turadi cho'milayotganlarni.
tahlillerde şunu görüyoruz. Aytaylik siz çömülgeni borsangiz, şehringiz bilan çömülayotgan paytingizda siz özingizni ko'rasiz. Yoningizdagi sheringiz bilan bo'lgan holatni ko'rmaysiz. Agar o'sha yerda sheringiz xavfsizlik qoidasi amal qilmasa, qandaydir noxush holat tufayli cho'kayotgan bo'lsa, uni demak o'sha kuzatuv nazorat kuzatuv minorasi turgan qutqaruvchi uni ko'radi. O'sha joyda bundan tashqari bizni talablarimizga ko'ra o'sha perimetr bo'yicha g'avvos qutqaruvchilar doimiy harakatlanib turadi. Ratsiya orqali tegishli aloqa vositasi orqali o'sha qutqaruvchi g'avvosga xabar beriladi. Zudlik bilan borib o'sha cho'kayotgan fuqaroni qutqarish ishlari amalga oshiriladi. Bu bitta talab. Bundan tashqari o'sha joylarda albatta doim talab bo'ladi cho'milish joylarida cho'milayotgan fuqarolarga maxsus nimchalar berilishi, xavfsizlik nimchalari deyiladi, jiletlar. Endi cho'milish joylarida bolalar uchun alohida yacheykalar, cho'milish basseynlari tashkil qilinishi. Bu basseynlarda 60 santimetr maksimal santimetrgacha balandlikda suv bo'lishi kerak. Chunki bola tikka turganda demak o'zini xavfsizlikni ta'minlagan bo'lishi kerak. Endi plyajlar deymiz, akvatoriyalar deymiz, o'sha suv sathi hajmi katta bo'ladigan bo'lsa, ma'lum bir hududni o'sha joy chegaralab qo'yilgan bo'lishi kerak. O'sha hududga maxsus belgilar o'rnatilishi, fuqarolarning uni yog'iga o'tmasligi ta'minlangan bo'lish talabi qo'yilgan bo'lishi kerak. U yerda tibbiyot xizmatini albatta ish faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lishi kerak. Doimiy shay turishi kerak. Demak, o'shinga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha eng asosiysi o'sha joyda demak yopiq cho'milish havzalarida sanitar gigiyena holatlar ta'minlangan bo'lishi kerak. Yosh bolalar hamda katta yoshdagilar uchun cho'milish havzalarida qanday shart-sharoitlar yaratilishi belgilangan? Uning tartiblari qanday? Endi yosh bolalarning cho'milishi bilan bog'liq tashkil etilgan joylarda maksimal 50-60 santimetrgacha suv balandligini tashkil qilinishi, albatta o'sha joyga kelganda tibbiyot ko'rigidan o'tishi, turli xil kasalliklarni kelib chiqishi, tibbiy ko'rikdan o'tkazish e'tibor maqsadga muvofiq bo'ladi. O'sha joyni albatta xlorli suv bilan obrabotka qilinishi, xlorni, demak, normada o'sha suvga qo'shilishini nazorat qilish asosan fuqarolarni, ota-onalarni, yosh bolalarni qarovsiz qoldirmasligi, albatta cho'milishdan avval dush qabul qilish kabi sharoitlar talablarni amalga oshirish maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana shu o'rinda bir narsani aytib o'tib ketsangiz to'g'ri bo'lardi, cho'milish havzalaridagi narx-navolar. Odamlarni cho'ntagiga mos bo'lsa, menimcha yaxshi bo'ladi. O'sha yerda cho'milish uchun tashkil etilgan sharoitlarda narx-navo masalasi, agar u arzonroq bo'ladigan bo'lsa, odamlarni o'sha joyga borgani qulay bo'ladi, taqiqlanmagan, ruxsat etilmagan joylarga. Ba'zilar shu qimmat bo'lganligi uchun ham boshqa joyga boradi-da, taqiqlangan bo'lsa ham. Bu borada qanday ishlar? Bu borada targ'ibot tashviqot ishlari. Biz ko'ryapman, men o'sha statistik ma'lumotga e'tibor qilyapman, kundan kunga yangi cho'milish havzalari tashkil etilyapti. Albatta, bu yerda raqobat hosil bo'ladi o'rtada. Cho'milish havzalarida bir-biriga nisbatan narx-navoni tushishi, o'z-o'zidan raqobat, o'sha yerda yaratilgan shart-sharoitlarni oshish, odamlarning cho'milish madaniyatini oshishiga olib keladi bu. G'avvoslar ishiga ham to'xtalib o'tsak, respublika bo'yicha qancha g'avvos bor? Ko'rsatuvimizni ko'rib, g'avvos bo'lish istagida bo'lganlar uchun bu qo'shimcha bir ma'lumot bo'lishi mumkin. G'avvoslik ishini amalga oshirish uchun qayerda o'qish kerak? Ularning malakasi qayerda oshiriladi? Respublika maxsus vazifalarni bajaruvchi qutqaruv kuchlari markazimiz bor. Bundan tashqari Toshkent shahar, viloyatlar, Qoraqalpog'iston Respublikasida favqulodda vaziyatlar vazirligi boshqarmalarida qutqaruv tuzilmalari bor. Shu qutqaruv tuzilmalari tarkibida turli xil yo'nalishlarda, demak, guruhlar tashkil qilingan. Aytaylik, radiatsion kimyoviy muhofaza guruhlari, yong'in o'chirish guruhlari, hamda suvda qutqaruv guruhlari, alpinizm guruhlari tashkil qilingan. Eng asosiysi, demak, suvda qutqaruv guruhlarini, demak, vazifalari fuqarolarni cho'kish bilan bog'liq favqulodda vaziyatni oldini olish bo'yicha targ'ibot tashviqot ishlari, fuqarolarni suvdan qutqarish ishlarini amalga oshirishdan iborat. Hozirgi kunda g'avvos qutqaruvchilari bo'yicha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, juda ham bu mashaqqatli tuzilma hisoblanadi. Juda ham kasbi og'ir. Sabab bu qutqaruvchi g'avvos o'zini hayotini kerak bo'lsa xavf ostiga qo'yib,
fuqarolarni demak qutqarish ishlarini amalga oshiradi. Hozirgi kunda biz g'avoslarni tayyorgarligi bo'yicha umuman qutqaruvchilarni har yil tayyorgarlikdan, maxsus tayyorgarlikdan o'tkaziladi. Bundan tashqari kunlik tayyorgarlik ishlari amalga oshiriladi. Ko'proq bu o'sha g'avoslarni nafaqat qutqaruvchi g'avoslarni umuman qutqaruvchilarni real holatda o'quv mashg'ulotlarida tayyorlash bizda yo'lga qo'yilgan. Qolaversa, so'nggi yillarda o'sha xorijiy tajribalarni amalga oshirish bo'yicha chet el davlatlariga ularni xizmat safarlariga yuborish, xorijiy tajribani almashib ishlari ham yo'lga qo'yilyapti. Aytaylik, g'avoslik ishlarini olib borayotgan paytda o'sha suv ostini relf har xil bo'ladi. Ko'rinuvchanlik darajasi past bo'ladi suvni. Demak, kerak bo'lsa qadamma qadam 1 kilometr, 2 kilometr masofada g'avoslar tomonidan paypaslab o'sha cho'kib ketgan fuqaroning jasadlari qidirish ishlari amalga oshiriladi. Mana shu g'avoslarning moddiy texnik bazasi qanday? Chunki ular o'sha jihozlar bilan odamlarga yaqinda yordam beradi. Mana shu haqida ham bir ma'lumotlarni berib o'tsangiz. So'nggi yillar demak ularni suv ostini ko'radigan kameralarga ega bo'lgan maxsus vositalar, kichik hajmli qutqaruv kemalari, kameralar, maxsus nafas olish vositalari bilan ta'minlanishi, kechqurun tunda ko'radigan demak maxsus vositalar bilan ta'minlanishi amalga oshirilyapti. Suvga tushgan qutqaruvchiga nima kerak? Uni kiyimi soz bo'lishi kerak. Agar kiyimida germetik berk bo'lmaydigan bo'lsa, suv kirib, g'avosning o'zi cho'kib ketishi mumkin. Hayot xavf ostiga solinishi mumkin. Gap uning qo'shimcha maxsus balonlari bor. Maxsus balonlar demak, ko'p havo hajmi sig'adigan bo'lishi kerak, uzoq muddatga yaroqli bo'lishi kerak. Tashqaridan qo'shimcha havo yuboradigan moslamalar bilan ta'minlangan bo'lishi kerak. Demak, fuqarolarni, demak, qutqarish, olib chiqish, cho'kib ketgan fuqaroni olib chiqish ishlarini biz tezroq amalga oshirish ega bo'lamiz. G'avoslik uchun qayerda o'qiydi? G'avoslik uchun bizda fuqaro muhofazasi institutimiz bor, shu yerda maxsus kurslari bor, respublika maxsus vazifalarni bajaruvchi qutqaruv markazimiz bor, shu yerdan maxsus tayyorgarlikdan g'avoslarimiz o'tkaziladi. Yana shuningdek, g'avoslar doimiy ravishda o'zini ustida ishlab turishi kerak-da, malakasini oshirishi. Real holatda chuqur suv havzalari, keng suv havzalari, daryolar, soylar, kanallarda real holatda yaqinlashtirilgan holda, favqulodda yaqinlashgan holatlarda tayyorgarlikdan o'tkaziladi. Qayerlarda o'tkaziladi? Chorvoqda, deylik, daryolarda, Chirchiq daryosida yoki maxsus basseynlar bor, birda shu yerlardan o'tkaziladi. Cho'kayotgan odamga birinchi to'g'ri yordam berish uni hayotini saqlab qoladi-da. Cho'kayotgan odamni qutqarish texnikasiga nimalar kiradi? Birinchi tibbiy yordam ko'rsatishga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, aytaylik, bir fuqaro cho'kib ketyapti. Biz ko'rib qoldik. Biz qutqaruvchimiz yoki qutqarish malakasiga egamiz. Zudlik bilan boramiz. O'sha fuqaro, demak, albatta cho'kayotgan odam yordamga kelgan odamga tarmashadi. Uni demak uni ham qutqaruvchini ham cho'kishiga olib kelish ehtimoli mavjud. Shuning uchun qutqaruvchi malakaga ega bo'lishi kerak. Birinchi zudlik bilan borishi, o'sha joyga cho'kayotgan odamni oldiga borishi. Endi uni birinchi demak o'sha cho'kayotgan fuqaroni qo'ltiq ostidan bir qo'lini o'tkazib, orqa tomonlama u cho'kayotgan fuqaroni nafas yo'llarini yuzini yuqoriga harakat qaratgan holatda qirg'oqqa nisbatan suzib, uni olib chiqishi. Ba'zi holatlarda imkon borcha uni sochidan tortgan holatda qirg'oqqa olib chiqish kerak. Endi har qanday favqulodda vaziyatda aytiladi, favqulodda vaziyat o'chog'idan olib chiqiladi tashqariga. Olib chiqish birinchi yordam bo'ladi o'zi. Xavfsiz holatga aytaylik, is gazidan zaharlangan fuqaro bo'ladimi, yong'in o'chog'ida bo'ladimi, u cho'milish xavfsizda bo'ladi. Xavfsiz hududga olib chiqish birinchi o'rinda. Quruqlikka olib chiqilgandan keyin jabrlanuvchiga qanday birinchi yordam ko'rsatiladi? Og'iz bo'shlig'ini keraksiz predmetlardan tozaladik. Uni tizzamizga teskari holatda yotkizib turib, o'sha joyda bosadigan bo'lsak, yutgan suv qismi chiqib ketadi. Hamda o'sha joyda birinchi sun'iy nafas berish malakasiga ega bo'lishimiz kerak, yurakni massaj qilish malakasiga ega bo'lishimiz kerak. Eng asosiysi o'sha joyda to'g'ri birinchi tibbiy yordam ko'rsatish malakasiga ega bo'lishimiz kerak. Mavrid kelganda aytib keting, o'sha sun'iy nafas berish, yurakni massaj qilishni tartiblari haqida ham gapirib bering. Cho'kkan odamda juda ham
kam holatlarda, juda ham kam vaziyatlarda hayotini saqlab qolishga erishiladi. Yurak demek bir necha marta yurakni massaj qilish, to'xtatish, o'rtada sun'iy nafas berish, yana bir necha marta demek yurakni o'sha kerakli joyga bosib massaj qilish, bir necha marotaba hani sun'iy nafas berish orqali demek u odamni hayotini, fuqaroning hayotini saqlab qolishimiz mumkin, erishamiz. Suga tushayotganda nimalarga e'tibor berish kerak va nimalarni yoddan chiqarmaslik kerak? Mana shunga sizni javobingiz. Aytaylik, fuqaro sifatida men cho'milish havzasiga bordim. Shu joy cho'milmoqchiman. Birinchi e'tibor qaratishim kerak, shu joy ruxsat etilgan joymi yoki yo'qmi? Men uchun noma'lum joy bu yer. Noma'lum joyligi qanday? Uni relf osti tuzilishi menga noma'lum. Balkim bu yerda qurilish materiallari bordir, armatura bordir, shisha siniqlari bordir yoki suvni ustki qismi tinch bo'lgani bilan tagidagi oqim tezligi yuqoridir. Yoki u yerda balchi holati bordir, insonni demak cho'kish holatiga olib kelishi mumkin. O'sha odam tortib ketadi. Tortib ketish holati, o'sha joyda girdob mavjuddir, girdob bordir. Birinchi o'rinda men yolg'izman, sherigim bormi yoki yo'q. Aytaylik, suvni temperaturasi kam pas bo'ladigan bo'lsa, sovuq bo'ladigan bo'lsa, tanaga nisbatan mushaklarni tortish holati, cho'kish holatini fuqaroning ehtimolini ortiradi. O'sha joyda cho'milish malakam bormi yoki yo'qmi? O'sha joyda qutqaruv tuzilmasi bormi yo'qmi? O'sha joyda demak kuzatuvchilar bormi yo'qmi? Shu narsalarga e'tibor beradigan bo'lsam, men o'zimni hayotimni turli xil ko'ngil hodisalardan yaqinlarimni saqlagan bo'laman. Mana bugun ko'rsatuvni mavzusidan kelib chiqqan holda fuqarolarimizga qanday tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Eng asosiysi ota-onalar tomonidan farzandlarini cho'milish havzalarida, suv havzalari yaqinlarida qarovsiz qoldirmasliklari. Fuqarolarning faqatgina ruxsat etilgan cho'milish havzalarida cho'milishlari, cho'milish uchun borgan vaqtda spirtli ichimliklarni iste'mol qilgan holda cho'milmaslik. Qolaversa, o'sha belgilangan joylarda fuqarolarning cho'milishi tavsiya qilib qolgan bo'lar. Xulosa qilib aytganda, cho'milish qoidalariga amal qilish fuqarolarni o'z hayotini hamda yaqinlarini turli xil baxtsiz hodisalardan saqlagan bo'ladi. Suhbat uchun ijodiy jamoamiz nomidan minnatdorlik bildiramiz. Qadrli yurtdoshlar, kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.